bismillahi rohmanir rohim alhamdulillah vassalotu vassalamu ala saidina va vabad aziz domlajonlarimiz alloh subhana va taolo g'ayratu shijoat bilan o'qiyotgan bu ilmingizni barakotli qilib avvalambor o'zini dargohida husni qabul aylasin hozir har jamoatni eshitar ekanmiz domlajonlarimizni og'izlaridagi go'zallikni mashaalloh alloh shu kunlarni ham yetkazdi eshitib işte, juda ham xursand bo'ldik aynan mana shu birinchi jamoat deydigan bo'lsa juda ham har birlari mahoratda o'qiyaptilar illo bir mulohaza sizni ham eshitishimdan avval bu mulohaza juda muhim kanal mutasaddilaridan iltimos qildim yozishlarini ham nega buni butun deyarli ajam bu xatoni butun ajam qilishligi bilan birgalikda ko'plab arablar qiladi e'tibor bering uni masalasini agar tushunib olsangiz hech ham o'sha hozir qilib turgan xatoyingizni qilmaysiz takrorlayman bir xato bo'lyapti aynan harfimatlarni o'sha alifni talaffuz qilishimizda butun ajamlar o'sha xatoni qiladilar va aksar eng hatto misr diyoridek qurrolar o'sha qorilarni eng peshvolari chiqqan diyorlarda ham bu xatoni qiladi nima deya ingichka o'qishlik kerak degan alif bu mustafal ingichka harflardan deya nima deydi deydivaji <tuhlar> iza ja eshityapsizmi işte hmm. iza ja anasrullohi val fath bir misrlik qori o'qidi muhtaram qori janoblari nega bunday qildingiz desa hatto yoniga tortayapti, qarang og'zimga qarayapsa va kamerada ko'rasiz keyin iza ja yoniga tortadi bundan ham ko'proq tortib ko'rsatadigan bo'lsam iza ja izaja iza janasul val f qarang qolganini siz o'qiganday qilib o'qidim to'g'rimi nosrullohi deya tafhimini har bir harfni mahraji sifatini o'rniga qo'ydim illoiki iza degan madda ja degan madlarda og'zimni yoniga qarab ochyapman nega mana shu xatoni siz yana ko'ring ko'zingiz bilan ko'ring deya misr qorilari ham aytib turganimdek arab qorilari ham qiladi ajamlar hammasida mana shu kasallik bor u ajamlardan kim sizu biz o'zbeklar o'zimizga bek o'zimizga xon bo'lgan biz ham mana shu alifni to'g'irlashligimiz kerak ho'p buni asli nima harfi madlar mana mahrajga qaytamiz to'g'ri sizni bu darsligingiz amaliysi faqat hozir talab qilinadi sizlardan chunki qavmimizga har biringiz masjidingiz qavmiga kama qur'on qanday nozil bo'lgan bo'lsa shunday o'qib berishligingiz uchun jiddiy jahd qilmoqdasiz qavmingiz kelib bir tolibi ilmlar kelib sizdan so'ramasa harfi madni mahraji qayerdan harfi madlar nechta işte deya ba'zi tolib illar so'rab qolmasa qavmingiz uni so'ramaydi sizdan qavmingiz shu namozlarda turganlarida sizdan mukammal bir tajvidda xush ovozlikda go'zal bir qiroatni qalban xohlaydilar balkim biz darslarimizni suhbatlarimizni avvallarida aytdikki siz muhtaramlarga shunday qiroat qilingki bugun orqangizdan namoz o'qigan qavmingiz ertaga shomda qanaqa qilar ekan domlajonimiz desinlar bomdodga shunday hayajonda shunaqangi bir lazzatda kelsinlarki endi domlam boplaydilar hozir domlamdan maza qilib qiroat eshitamiz deya kelsinlar asr o'qiganlar shomni kutsinki domlamizni hozir jahriya namozlarida bir maza qilib eshitamiz desinlar deydi haqiqatda men bir qavm o'laroq shuni aytaman masjidlarga jahriya namozlarda biz qavm kelganimizda qaysi domlam o'tarkanlar domlani o'zlarimi yoki noibmi yo ana u qorakami deyishadi volohi deyman ollohga qasam kelayotgan odam bismillah deya qadam bosar ekan qalbida mana shu nima bo'ladi orzu bo'ladi bu amal endi demak vojibligi sizni bo'yningizda so'zimiz shuki siz tajvidni shunday mahoratda o'qiysiz qavmingiz sizdan qoida so'rab o'tirmaydi sizdan haqiqiy qur'onni eshitishni xohlaydi biz shuning uchun ham bu darslarda e'tiborni nimaga qildik qoidalarga qilmadik ammo sizga bu aytib turgan qoida juda muhim qoida men sizga eng oson holda yengil holda xatoni aytishligim bilan uni orqasidan to'g'rilikni aytib berib yengil holda bundagi farqni bildirib qo'ymoqchiman xolos siz buni sirini bilsangiz bo'ldi sizday to'g'ri biluvchi bo'lmaydi adashmaysiz avvalgi lafzimizga qaytamiz misrlik bir qori o'qiyapti siz o'qimayapsiz misrlik bir qori o'qiyapti arab qorisi o'qiyapti nima deyapti bismillahir rohmanir rohim hattoki basmaladagi aliflarga qarang nima deyishadi bismillahi rohmanir rohiym bismillahir rohmanir rohim bismillah arrohman ko'ryapsizmi qor janoblari nega bunaqa qilyapsiz deysalar yo'q men ingichka qilyapman deydi harfi madini ingicha qilish maqsadida fathani kayfiyatidan bo'lmagan holatda og'izlarini yonga ochishlari o'zi asli harakati uni kayfiyati xatoda mahrajga qaytamiz mahrajni imom jazariydan aynan o'rganamiz imomlar imomi nima deydilar lil javfi alifunh wa vahiah javfdan chiqadigan mahraj harflari javfdan chiquvchi harflar bular harfimadlardir deydilar u alif va uni ikkita qardoshi ikki uni nimasi qardoshi singlisi opasi tushunarlimi uxtaha deydi nega bu yerda alifni yoki harfni muannas ma'nosida xitob qilib endi ular qarang lil havai tantahi bular asl mahraj bo'lib asl mahrajdan bu joydan deyilmaydi ularni mahraj muqaddar muqaddar bir mahrajdan chiqqanligini aytadilar mana shu joyda birinchi so'zga e'tibor bering lil javfi deyaptilar javfdan javfdan chiquvchi harf uchta harf ekan alif va javfdan chiquvchi harflar vov wow. va javfdan chiquvchi harflar ya yeah. alifga kelaylik javf dedilar ho'p mahual jovf javf nima deyilsa g'orul oh. fam qo'polmas bu sizga ko'rsataman chunki ko'ring mana ha og'zimdagi ochiqlik ha va halqdai ochiqlik usmonxon sizni taklif qilaman xalqum deyilganda siz xalqum deya hammasini tushunmang qarang mana shu narsa xalqum so'ngi bo'ladi xalqum so'nggi deganda siz mana uni tushunib olmang bu xato boshida biz ham o'zimiz e'tirof qilamiz shunday tushunganmiz xalqum so'nggi desa bo'yningizni so'ngigacha ko'rsatmang aksar ustozlar shuni ko'rsat ustoz o'zi u u bo'lmaydi u xato mana u mana ana usmonxonni olloh bizga berdi kekirdagi mana ishitib turibdi mana mana shu joy mana shu yerigacha halqum so'nggi bo'ladi demak tepasi halqum bo'ladi og'izgacha bo'lgan masofa shu halqumdagi ochiqlik bo'ladi demak javf deganda ikkita a'zoni tushunishimiz kerak ekan javf ikkita a'zodan qanday og'izdagi ochiqlik bilan xalqumdagi ochiqlik bitta og'izni ochasiz mana shu og'izlardagi ochiqlik endi yopasiz mana shu joydan og'izga bo'lgan masofa xalqumdan halqumni bir juzi demak mana shu şu. tushunarlimi ikkalasiga bab baravariga rahmat ikkalasiga bab baravariga nima deymiz javf ya'ni og'iz bo'shlig'i deymiz o'zbeklarda og'iz bo'shlig'i desa og'iz deganda siz og'zingizni tushunib olmang ana buyuk xato shundanda og'iz bo'shlig'i deganda og'iz deyaptiyu domla deydi og'iz deganda og'zingizni o'zidagi ochiqlikni tushunmang og'iz bo'shlig'i deganda ham og'zingizdagi ham hozir usmonxonda ko'rsatib berdim kekirtagidagi bu'rtib turgan joyi bilan tepasigacha bo'ladigan og'izgacha bo'ladigan masofani tushunib demak ikki joydeng ham og'iz ham halqum endi yuqorida o'qigan talaffuzimizda nima bo'lar ekan qarang bismillahi rohmanir rohiym iza ja barch qiroatida imom hamza qiroatida maddi muttasizlar olti harakat o'qiladi o'sha qiroatda şey masalan cho'zib o'qiyman hafsda ham shu to'rt besh harakat bo'lsa ammo yana bilinishlik uchun qarang iza ja s i̇şte, iza ja shuni фарқы ja farqi bo'ldi да? birinchisida xatoda iza ja to'g'risida iza hatto mahmud hali husar o'qisa ham imomlar imomi bo'lgan abu amri daniy o'qisalar ham yuz foiz buni xato deb ayta olasiz chunki mahraj o'zgardi nima bo'ldi qori janoblari faqat og'izdan o'qib qo'yishlik bilan mahraj o'zgardi bu xato mahraj butun qur'olarni ittifoqi bo'lgan harfimat alif nimadan og'iz bo'shlig'idan og'iz bo'shlig'i ikkita a'zodan iborat hozir biz buni asosan nima qildik muhammadjon qorimizni jamoatidagi ustozlarimizga quloq tutsak kalimatutibani o'qiyaptilar nima deyaptilar aksarida la ilaha ilahani ham balkim ingichka o'qiganlar bo'lyapti la qanaqa ingichka har biri ingichka men o'qiyotganim ingichka faqat mahrajni o'zgartirib faqat og'izdan qilib la ilaha illalohu muhammadu rosululloh illallohda birontasi xato o'qimayapti nega majbur lamni yuyg'on qilgan paytida majbur lomni yuyg'on qilgan paytda halqum ham ishlab ketyapti birontasi xato qilmadi qarang tushuntira olyapman nega unda illalloh deya ko'tarasiz tovushni ko'targaningizda xalqim o'z o'zidan ishlayaptida demak harfi madni aynan mahraji bo'lyapti ammo o'zini aytganingizda nima deyapsiz la la ilaha la ilaha illalloh olloh unaqa emas la ilaha illalloh tushunarlimi buni biz albatta sizlardan avvalgi muazzinlarimizni saboqlarda ham ko'plab tuzatganmiz ammo bugun yana ham takrorladik zaruratligini aytdik sirini biling buni sirini farqi bo'ldi la og'izdan la halqum bilan og'izdan la ilaha illalloh faqat og'izni o'zidan la ilaha illalloh va buni aytishlikda siz yug'on deya tushunmang men buni endi ko'p yillab saboqda bo'lib darsda bo'lganligimizda so'raymiz nima farqi bor desak ba'zi talabalarimizga sizniki qalin chiqyapti deydi yo'q qalin emas o'sha ingichkalik faqat mahraj farqi bor kelishdikmi Alloh subhanahu va taolo har biringizni tilingizni burroq alasin men juda ham xursand bo'ldim bugun mana birinchi majmuamizni eshitib qolganlar ham inshaalloh mahoratli deya umid qilamiz fikum va barakul Mmm. -hmm.